Alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Birodarlarim, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Mana Afg'onistondan hammaga alangalik salomlarimizni yo'llab qolamiz. Mana bizlarni qishlog'imizda ham to'ylar boshlandi. Mana kuyov bola ham bir hafta oldin to'y qilgan, 18 yoshida kuyov bola. Va mana hozir bizlar ham to'ydamiz. Afg'onistondan alangalik salomlarimizni yo'llab qolamiz. Bizlarni kim qayerdan kuzatib borayotgan bo'lsa, hammalaringizga assalomu alaykum. Mana kuyovga mahalla raisimiz bitta kurtka yopadi, kurtka. Qarang mana. Hozir kuyov jo'ra pul beradi. Bo'lmasa kurtkani yopmaydi. Dakana 1.20 lik olacağım şuna. 1.20 lik bana sat şuna. Kuyov jo'ra rais boboga nima berdi? Pul berdi. Bo'lmasa kurtka bermaydi. Mana bu xudo tomonidan berildi kuyov to'raga. Ey maşallah. Mübarek bo'lsin, mübarek bo'lsin. Mana mahalla raisimiz bo'ladi. Rais bobo, ponta olsangiz bizlarga ham bering ponta. Pontani bir o'zingiz ichmang endi. Ha, sen iching ham qurib ketgan, mana shu pulni senga berib qo'yaymi? Rahmat, rahmat. Mana do'stlar, sho'rbaga kelinglar. Issiqqina, yog'likkina, go'shtlikkina sho'rbalar mana do'stlar. Voh, voh, voh. Sho'rbani qarang, sho'rbani. Voh, issiqqina, yog'likkina.